kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari yettinchi test agar noma'lum metal kislorod bilan faqat metal 2 o 3 mana bu metal 2 o 3 tarkibli oksid hosil qilsa quyidagi qaysi formula to'g'ri yozilgan demak bu metal 2 o 3 formula bizga berilgan bu yerdan bilishimiz mumkinki metalni valentligi metalni valentligi 3 ga teng ekanligini chunki hmm, formuladan mana ki bu kislorodni valentligi ikki metalni tagiga yozilgan va metalni valentligi uch bo'lganligi uchun kislorodni ki tagiga yozilgan masalan alyuminiy oksidi xuddi shunaqa ko'rinishda yoziladi va alyuminiy o'zgarmas uch valentli shundan foydalanib biz demak mana bu formulalarni to'g'ri noto'g'ri ekanligini aytishimiz kerak birinchi formula berilgan metal gidrosulfat demak gidrosulfat bitta vodorodini yo'qotgan sulfat kislotada ikkita vodorod bo'ladi va gidrosulfat qoldig'i bir valentli bitta vodorodini yo'qotganligi uchun A metal esa uch valentliligini bilamiz biz mana bu yuqoridan berilgan formuladan va bu yerda 3 bo'lishi kerak edi lekin 2 berilgan bizaga mana bu formula berilgan demak bu xato chunki bu ikki valentli metalni formulasi bo'lib qoladi ikki valentli metal bilan gidrosulfat uh, shunaqa birikma hosil qiladi lekin bizani metalimiz uch valentli o'sha uchun birinchi uh, variant xato ikkinchiga qaraymiz metal fosfat berilgan bilamizki fosfat kislota h uch po to'rt uchta vodorodga ega va uch asosli kislota metal uch valentli bo'lgan paytda ikkalasi qisqarib bir yoziladi ikkalasini ham tagiga yoki yozilmaydi birlar uh, ko'rsatilmaydi bittadan ekanligini ko'rib turibmiz bu yerda va bu to'g'ri formula chunki metalimiz haqiqatda uch valentli fosfat kislota qoldig'i ham uch valentli shuing uchun bularni indekslari yozilmaydi uchinchi formulaga qaraymiz metal sulfat berilgan demak metal sulfat qachon bunaqa ko'rinishga ega bo'ladi qachon metal ikki valentli bo'lsa sulfat qoldig'i ham ikki metall ham ikki valantli bo'lsa ikkalasi ham bittadan qisqarib yozilmaydi lekin bizani metallimiz uch valentli bu yerda sulfatni indeksi uch bo'lishi kerak edi va metall indeksi ikki bo'lishi kerak edi bu sulfatni valentligi ikki bunga tushishi kerak edi metall valentligi uch bunga lekin bu yerda unday emas ya'ni bu xato to'g'ri formula emas metall uch valentli metall uchun bu formula to'g'ri emas ho'p endi to'rtinchi variantga qaraymiz to'rtinchi variantda digidrofosfat berilgan demak metal digidro fosfat va bu yerda digidrofosfat qoldig'ini indeksi bor uch digidrofosfat qoldig'i demak fosfat, fosfat kislotaga qaraydigan bo'lsak uchta vodorodi bor va bitta vodorodini yo'qotgan digidrofosfatga aylangan demak bitta vodorodini yo'qotganligi uchun digidrofosfat qoldig'i bir valentli bo'ladi va bir valentli kislota qoldig'i uch valentli metal bilan birikkan paytda kislota qoldig'ini tagiga uch indeks yoziladi va bu yozilgan va metalni tagiga birini yozish shart emas kislota qoldig'ini valentligi bir ko'rsatish shart emas o'shaig uchun bu formula to'g'ri demak bir valentli va uch bir valentli kislota qoldig'i va uch valentli metal birikkanday bo'ladi xuddi demak to'g'ri variantlar ikki va to'rt bo'ldi ikki va to'rt esa d javobda ko'rsatilgan